hech bir soha mamlakatni sportchalik dunyoga mashhur qila olmaydi. Shu sport kirib kelishimga meni otam savchi bo'lganlar. O'shani hisobini olib, mendan pul olishmagan. Kelayotgan savchi kuyov bo'lmish kim desa, shaxmatchi desa, qizim o'shaniki deb berib yuboradigan darajalarga ham borishdi. U o'tirgan odamlar nafaqat futbolni, umumiy sportni fidoilar. Biz raqiblardan emas, raqiblar bizdan ko'proq cho'chishyapti. Rostdan? Qanaqadir pullar so'rashgan onasidan. Mana shu pulni bersangiz, shu jamoaga kiradi. O'z ish narsaga erisha olmagandan keyin bahona qiladigan gaplar. Mendan pul so'rashdi. Men kop-katta ayol, siz oyingiz bilan teng bo'lsam kerak. To'g'ri, bu kamchiliklarni hozir bizga hal qilish ham qiyin. Oldi berdi qilgan odamlar umrbod futboldan chetlatilganlari ham bor. Bizning oilamizning ideologiyasi sport. Bular ham siz shogirdingiz? Albatta. Turoningni ko'rsin seni. Fazliddin faxrlanib yuradigan sportchi bo'lishingizga ishonchim komil. Assalomu alaykum. Yangi hayot ijtimoiy siyosiy tokshousi efirda. Hech bir soha mamlakatni sportchalik dunyoga mashhur qila olmaydi. Bugun shu haqda gaplashamiz. Biz boshlaymiz. O'zbek sportchilari jahon maydonida yutuqli natijalarni qo'lga kiritib, albatta yurtimiz bayrog'ini ko'klarga ko'taryapti. Ulardan Oksana Shusavitina, Rustam Qosimjonov, Muhammad Qodir Abdullayev, Mirjalol Qosimov, Ruslan Chagayevlar singari sportchilarimizni misol keltirish mumkin va ularni ro'yxati juda ham ko'p. Bugungi kunda davlatimiz tomonidan yoshlarga, sport sohasiga juda katta e'tibor berilyapti. Jamoaviy sportni rivojlantirish uchun ham davlat siyosati darajasi e'tibor berilyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Va aynan sportga e'tibor berilishi, bunday imkoniyatlarni yaratilishi qanday natijalarni bizga olib kelyapti? Menimcha sport vazirligidan kelgan mutaxassisimiz batafsil ma'lumot beradilar, marhamat. Avvalambor sport to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, bu yerda albatta sportchilarga yaratilgan imkoniyatlardan infratuzilmalar, aynan ta'lim muassasalari, sport ta'lim muassasalari, undan tashqari ularning xalqaro musobaqalarda ishtirok etishi, o'quv mashg'ulot yig'inlarini moliyalashtirish masalalari birinchi o'ringa kelib chiqadi. Hozirgi paytda har bir viloyatlarimizda, tuman shaharlarda umuman olganda 254 ta sport ta'lim muassasalari mavjud. Boshlang'ich tayyorgarlikdan oliy sport yutuqlarigacha bo'lgan o'z bosqichlarini, qadamlarini boshlab yurib borishadi. Bundan tashqari milliy terma jamoamizni har sport turi bo'yicha milliy terma jamoalarimizni xalqaro musobaqalarda, o'quv mashg'ulot yig'inlarida, shuningdek xalqaro o'quv mashg'ulot yig'inlarida ishtirok etish uchun yillik kalendar taqvim reja tasdiqlanib, ana shu taqvim reja asosida ularning mana shu tadbirlarda ishtirok etishi moliyalashtirib borilmoqda. Motivatsiya, rag'batlantirish borasida ham o'sha natijaga erishishiga qarab turib, stipendiya komissiyalari stipendiya belgilab berilsa, undan tashqari yana bir martalik to'lovlar ham amalga oshirilyapti. Hozir ko'p sport haqida gapiryapmiz. Bugun gapiramiz shu haqda ham. Jamoaviy sportlar bora. Aynan mana shu jamoaviy sportni rivojlantirish uchun ham bugungi kunda katta ahamiyat berilyapti. Lekin natija biz kutgandek emas. Nima sababdan? Hozirgi holatda aynan buni salbiy taraf emas. Oxirgi 2 yillik yoki 3 yillik natijalardan kelib chiqqan holda ularni rivojlanayotgan, aynan rivojlanishiga sabab turtki bo'layotgan masalalar to'g'risida gapirishi ko'proq e'tiborga olgan bo'lardi. Masalan, ba'zi bir sport turlarimizda haqiqatdan bilmadim. Masalan, misol uchun Olimpiya o'yinlariga yo'llanma olgan o'sha futbolistlarimizni nazarda tutadigan bo'lsak, shaxsiy fikrim, balkim futbol mutaxassislar boshqacha aytishar, lekin masalan, Olimpik jamoasini, klub jamoasini tashkil etish bilan qandaydir turtki bo'lgan masalalar bor. Umuman futbolni xalqaro musobaqalarni, Osiyo chempionatlari, unga o'xshagan katta yirik musobaqalarni yoki masalan futzal bo'yicha jahon chempionatini rejalashtiryapti. Ana shu kabi musobaqalarni O'zbekistonda ko'proq o'tkazilayotganligi yoki qandaydir qo'shimcha imkoniyatlar berilayotganligi to'g'risida ko'proq masalalarga e'tibor bergan bo'lardim. Rahmat. Bahodir aka, studiyamizga xush kelibsiz. Sport vaziri faxrli kengashi raisisiz va siz azalda mana shu sohadasiz. Va o'sha o'tgan zamondagi bilan hozirgi sport va mana shuni taqqoslang. Bugun berilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar o'zini samarasini beryaptimi? To'g'ri. Mana hozir endi ozgina oldinga ishlagan paytlarimizga bir qaytish lozim deb bilaman. Men ham bir 8 yil shu O'zbekiston sportini rahbari bo'lib ishladim. Vazir bo'lib ishladim. Endi to'g'ri, bizni ishlagan paytlarimizdagi hozirgi sharoit bilan taqqoslaydigan bo'lsak, farqi juda ham sezilarli darajada. Mana hozirgi yaratilayotgan sport inshootlari
o'sha xalqaro sport maydonlarida o'tadigan, olimpiada, mana jahon chempionatida o'tadigan sport turlarini talabiga to'liq javob beradi. To'g'ri, mana hozir hamkasbim aytib o'tdilar, biz rag'batlantirish masalasi. Qarang-da, bir oddiy oilaning farzandi sport orqali nimalarga erishyapti? Bizni sportchilarimiz boylik uchun emas, pul uchun emas, bironta narsani ko'zlamas. Birinchi navbatda vatanimizni shoni uchun tushadi. Lekin yurtboshimiz, hukumatimiz bularning xizmatlarini e'tiborga olib, judayam yuqori darajada rag'batlantiriladi. Ayniqsa bokschilar. Ana shuni ko'rayotgan yoshlarimizda hozir sportga qiziqish judayam kuchaygan. Bugungi kunda lekin haqiqatan ham sharoit yaratilyapti. Endi yaratilgan sharoitga javoban hozirgi kunda erishgan yutuqlarimiz ham o'ziga yarasha juda yaxshi hisoblanadi. Rahmat sizga. O'zbekistonda oxirgi 3-4 yilda olimpiada va paralimpiada sport turlariga kirmaydigan shaxmat sport turi bor. Bu aql sporti deyiladi va yurtimizda mana shu sport turiga juda katta e'tibor berilyapti. Bolalarning qiziqishi ortyapti va bilamizki, bu sport turi bilan shug'ullangan har qanday yosh kelajakda o'zini samarasini beradi. Chunki miyani kelasharni ishlash haqida mutaxassislar batafsil ma'lumotlar berishgan, jumladan 2022 yil 5-avgustda shaxmatni yanada ommalashtirish va rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Yurtimizdan hozirda ko'plab shaxmatchilarimiz chet ellarga borib, yaxshi natijalarni qo'lga kiritishyapti. Ya'ni bu sohada rivojlanish borligini mana shu natijalar orqali bizni sezishimiz qiyin emas. Buni anglayapmiz va biz bugun ko'rsatuvimizga shaxmatchilarimizni murabbiyi Bobur Sattorovni biz studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Shaxmat bilan shug'ullangan davrlarimni eslaydigan bo'lsam, bu 15 yildan oshib ketibdi. Murabbiylik faoliyatiga 10 yildan oshdi. O'sha olimpiada chempionlarimiz Javohir Sindarov bilan birgalikda ishlaganimizda bu 2018 yilga to'g'ri kelar edi. Qarangki, mana oradan nechidir yil o'tib, Javohir o'sha paytlari endi grossmeyster bo'lganida davlatimiz tarafidan, hukumatimiz tarafidan o'sha paytda olimpiada chempionlariga berilayotgan mukofot uy sovg'a qilinganida shaxmatdagi birinchi eng katta qaysidir ma'noda o'sha tantanali ravishda topshirilayotgan sovg'alardan biri bo'lgan edi. Hozirga kelib esa o'zimizda, ayniqsa O'zbekistonda bo'layotgan mana bu shaxmatga e'tibor, bu narsani keling balandparvoz gaplar bilan emas, balki asosiy fakt, raqamlar bilan isbotlab bermoqchiman. Marhamat. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsam, 2010 yillar boshida O'zbekiston chempioni bo'lgan paytim davlat tarafidan deylik birinchi o'rin jahon chempionatiga borish kerak edi. Lekin u paytlari shaxmatga bo'lgan e'tibor unchalik bo'lmagan ekan shekilli, nisbatan. Yosh kategoriyasida endi balkim uzoq davlatlarda o'sha Braziliyada o'tkazilganligi sababdir, balkim boshqadir, lekin ko'plab O'zbekiston chempionlari borishi imkoni yo'q edi. Hozirga kelib, ayni paytda O'zbekistonda shaxmatni ham bepul targ'ib qilish va umuman olganda shaxmatni kuchaytirish uchun shaxsan davlatimiz rahbarining oxirgi 4 yil ichida 3 qarorlari chiqdi. Men o'ylaymanki, ekspertlarimiz ham tasdiqlashi mumkin. Olimpiada sport turlariga kiruvchi boshqa sportlarga ham bunaqa katta e'tibor qaratilayotganligi yo'q. Qiziqish yana ham ortdimi? Yana ham ortganini sportchilar orasidagi gap bilan isbotlamoqchiman. Ya'ni kelayotgan sovchi so'raganida, "Kuyov bo'lmish kim?" desa, shaxmatchi desa, "Qizim o'shaniki" deb berib yuboradigan darajalarga ham borishdi. Bu narsani sababi shu shaxmatga berilayotgan e'tibor. Endi hozir yana bir muammo bor-da, hamma narsa yutuq taraf va muammosini gapirish kerak-da. Qishloq joylardachi, mana shu sport turiga qiziquvchilar juda ham ko'pda. Endi ko'cha changida futbol to'p tepayotganlar bor. Ularga ham shaxmat bo'yicha qandaydir ishlar amalga oshirilyaptimi, imkoniyatlar yaratilyaptimi yoki faqatgina shaharda yashaydigan bolalar uchunmi hozir bu imkoniyatlar? Aynan mana shu dolzarb masala, ya'ni eng chekka hududlarga ham shaxmat kirib borishligi uchun Yoshlar ishlar agentligi va shaxsan Arshad Zafar Sadullayevni loyihasini tashkillashtirilgan holda UzChess loyihasi o'z loyihasini boshladi. O'sha loyiha doirasi ichiga kiruvchi aynan shaxmatni noldan boshlab, ya'ni endi hali shaxmatni umuman bilmagan boladan boshlab, boring ana sport ustasi darajasigacha boruvchi video darsliklarni shaxsan mana ustozlarimiz bilan birgalikda o'sha loyihani yuritib boryapmiz. Darsliklar joylab borilyapti, faqatgina o'sha ulardan
oddiygina bir talab etiladigan narsa bir internet bo'ladigan gadjet qurilma va internetning o'zi hozir yetarli bo'lyapti. Kichik yoshdagi shaxmatchilarimiz bor, ularni biroq suhbatini olmoqchiman. Mikrofon berib yuboringlar. Assalomu alaykum. Ismingiz? Safina, shaxmatga necha yildan beri qatnashasiz? O'zingiz endi kichkina ekansiz. 1 yil. 1 yil bo'ldi. Qanaqa natijalar? Yaxshi. Kim ustozingiz? Baxtiyor aka. Aha. Yaxshi. O'zingiz qiziqib bordingizmi yoki ota-onangiz olib bordimi? O'zim qiziqdim. Afarin. Sizchi? Mikrofon olvaling, men. Yaqinroq ushlab gapiring. Ismingiz? Sadoqat. Sadoqat, necha yoshdasiz? 9 yoshda. Xo'p, qachondan beri shaxmat sport turiga qiziqyapsiz, boryapsiz? 2 yildan beri boryapman. Kim olib bordi? O'zim xohlab bordim. Nima uchun aynan shaxmat? Boshqa sport turi emas, tennis bor, voleybol bor. Chunki shaxmat aqlni rivojlantiradi, xotirani yaxshi qiladi. Shunaqa bo'lyaptimi? O'z aqlni rivojlantirib, xotira yaxshilanyaptimi? Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Kelajakda shaxmatchi bo'lmoqchiman. Sizchi? Mikrofonga. Men shaxmatchi bo'lmoqchiman, no oyim aytibdi-ki, stomatolog bo'lasan deydi. Bu ham olib ketsa bo'ladi, bemalol. Futbol O'zbekistonda eng mashhur sport turi hisoblanadi. Bu yo'nalishda 2023-yil 8-aprelda qabul qilingan ommaviy va professional futbolni har tomonlama rivojlantirishni qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori muhim ahamiyat kasb etdi. Va shu o'rinda aytib o'tish kerakki, mazkur qaror bilan FIFA maxsus dasturi bilan bolalar va yoshlar o'rtasida futbol musobaqalari o'tkazish yo'lga qo'yildi. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsizlar. Nima uchun shunaqa? Bugungi kunda hamma sport turidan ko'ra ko'proq futbolga katta e'tibor berilayotgani hech kimga sir emas. Lekin shunga qaramasdan futbol ixlosmandlarini hali hamon sportchilarimiz kamdan kam xursand qilyapti. O'zi nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda futbol birinchi raqamli sport turi hisoblanadi. Ommaviyligi bo'yicha, keyin muxlislar soni bo'yicha, translyatsiyalar soni bo'yicha. Lekin oxirgi yillarda futbolga bo'lgan munosabat ijobiy tomonga o'zgarganini aytib o'tmoqchiman. Ha, oldin bo'lardi tanqidlar, har xil hazil-huzullar, bir o'ziga obyekt sifatida tanlab olishgan edi futbolchilarimizni. Lekin oxirgi 4-5 yil ichida futbolimiz shu darajada o'sishga erishdiki, qaytangi yoshlarimiz uchun o'rnak qilib ko'rsatadigan darajaga yetdi. Masalan, avval bunaqa ko'p futbolchilarimiz Yevropani top chempionatlarda o'ynamagan. Hozir ishtirok etishadi. Avval hech qachon olimpiadaga chiqmaganmiz, olimpiadaga chiqdik. Avval hech qachon 1 yil mobaynida O'zbekistonda 2 ta yirik xalqaro futbol turniri o'tkazilmagan, 2 ta Osiyo kubogini qabul qildik. Avval hech qachon FIFA turniri bizda o'tmagan, jahon chempionatini bizga FIFA taqdim etdi. Ya'ni natijalarning o'zi ko'rsatyaptiki, futbolimizda juda tez fursatlarda o'sish kuzatilyapti. Va hozirda qaysi kichik bir bolakayni so'ramang, kimga o'xshagin kelyapti desangiz, bokschilarni yoki bo'lmasa Abbos Fayzullayev, Eldor Shomurodov yoki Abduqodir Husanov shunga o'xshagan futbolimiz yulduzlarini e'tirof etishadi. Shuning uchun bu oson yo'l bo'lmadi, ya'ni davlatimiz rahbarining tegishli hujjatlari imzolanib, futbolimizda tizimli o'zgarishlar ro'y berishni boshladi. Ya'ni faqatgina milliy terma jamoalar emas, balki bolalar futbolidan boshlab, bolalar, o'smirlar, ommaviy futbol, professional futbol klublarimiz o'sha xususiylashtirish tomon qadamlar tashlashni boshlashdi va eng muhimi infratuzilmaga e'tibor qaratildi. O'ylaymizki, 3-chi bosqichda ham milliy terma jamoamiz mana Osiyo kubogi ko'rsatdiki, hozir biz raqiblardan emas, raqiblar bizdan ko'proq cho'chishyapti. Rostdan? Hozirgi kunda shunday mana jahon chempionatiga chiqish haqida gapirdingiz. Bu narsani menimcha futbol ixlosmandlari 37 million aholi bo'ldi deganda 30 yildan beri kutyapmizda. Endi bilmayman nima yordam beradi ularga chiqishiga. Nima qilishimiz kerak biz? Qo'llab-quvvatlash kerakmi, duo qilish kerakmi? Qo'llab-quvvatlash o'ylaymanki yetarli darajada, faqat yutayotgan paytimizda. Menimcha shu yutqizayotgan paytimizda ham sal dalda berib turishni odat qilishimiz kerak. Keyin futbolda hech narsa o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi. Futbol juda ko'p mayda detallardan iborat va natija shuni ustida quriladi. Mana olimpiadaga chiqdik, bu ham bir o'z-o'zidan bo'lib qolgani yo'q. Bizda har doim kuchli futbolchilar bo'lgan, lekin bu yetarli emas. Tizim ishlash kerak. Mana tizim ishladiki, yosh toifalarda yutuqlarga erishdik.
Bizda mana hozir yaxshi, oxirgi paytda futbolda yaxshi natijalarga erishyapmiz. Lekin bundan 9 yil, 10 yil avval juda ham korrupsiya, juda ham rivojlangandi. Shaxsan meni o'zimni jiyanim bor edi, 14-15 yoshlarida o'sha o'smirlar komandasiga qanaqadir komandalarga kirmoqchi bo'lib harakat qilgan. Endi u bola bo'yi 2 metr, shunaqa zo'r o'ynaydi futbolni. Hamma hayron qoladi, lekin o'sha paytda qanaqadir pullar so'rashgan onasidan. Mana shu pulni bersangiz, shu jamoaga kiradi. Siz xuddi sportchilari ichida yashagandek gapiryapsiz, ishonch bilan. Rostdan ham shunaqa bo'lganmi? Bo'lgan, bo'lgan. Men o'zim jiyanim. Bunga qanaqa usulda kurashilyapti? Lekin qarang, Paxtakor jamoasini esling. Paxtakor jamoasi butun dunyoni zabt etgan. Jamoasiga kirish uchun yoki bo'lmasa o'sha terma jamoaga kirish uchun qanaqadir musobaqalarga chiqish uchun ularga nimalar bor? Shu aniq konkret shu korrupsiyaga qarshi qanaqa ishlar olib borilyapti? Menga shu savol qiziq. 10 yil avvalgi gaplarni gapiryaptilar, lekin bugungi kunga kelib futbolimizda jiddiy o'zgarishlar davri keldi. Hozir Davronjon to'g'ri aytib o'tdi. Biz uje katta natijalarga erishib bo'ldik. Ya'ni bo'ldik degani bu to'xtadikmi yoki davom etyaptimi? Bu qaysi ma'nodaki muxlislar orzusidan bir olimpiada edi. Ha, to'g'ri. Biz bu narsaga erishdik, lekin kim bilan erishdik? Bugun mana hozir sanasak, o'sha terma jamoa tarkibini Xorazmdan Andijongacha barcha viloyatlardan bolalar bor. Ya'ni futbolchilarimiz butun respublikadan yetishib chiqyapti. U yigitlarni hammasi ko'zida bir ishtiyoq, xohish borki, nimaga? Aynan o'sha ularga qo'yilgan talab va sharoit. Mana yuqorida aytib o'tildi, oldin mablag' masalasida muammo bo'lar edi deb. Bugunga kelib O'zbekiston terma jamoalarini biror bir xorij safariga chiqishda hech qanaqa muammo yo'q. Dunyoni xohlagan davlatiga borib o'rtoqlik o'yinlari xalqaro uchrashuvlarda ishtirok etib kelyapti. Aynan. Bitta savol tug'iladi-da, sportchilarni umuman futbol uchun qanday tanlab olinadi? Nimaga asoslanib tanlab olinadi? Shaffoflik bilasizmi? Tanlash oldin shunaqa holat bo'lganki, mana bizda sport maktablari bo'lgan, asosan bolalar ko'proq sport maktablarida shug'ullangan va sanoqli akademiyalarimiz bo'lgan. Ya'ni Paxtakor, Nasaf, Mashal shunga o'xshash sanoqli maktablar bo'lgan. Va xuddi siz aytganingiz, o'sha yerga kirish uchun biroz moliyaviy o'sha qalloblikler ham bo'lgan. To'g'ri, buni tan olamiz, lekin bugunga kelib endi bu narsani yechimi topildi. Endi o'sha akademiyalarimiz soni kengaydi. Hozir respublikada 14 ta davlat akademiyasi ochilgan, aynan O'zbekiston Federatsiyasi qoshida va bu akademiyalarda 7 ta yosh toifasida 154 nafardan bola shug'ullanyapti. Bundan tashqari bizda hozir juda yaxshi an'anaga kirdikki, sobiq futbolchilar, umuman futbolga yaxshi oshno tutinganlar o'z maktablarini ochyapti. Mana Odil Ahmedov akademiyasini misol keltirishimiz mumkin. Toshkentda juda ko'p sportga qaratilayotgan e'tibor qay darajada deb o'ylaysiz? Juda yaxshi darajada. Yuqori darajada. Juda yaxshi, a'lo darajada deb o'ylayman. Normal bo'ladi. Sportchilar o'ziga bog'liq. Qaratilayotgan e'tibor juda ham zo'r deb o'ylayman, lekin afsuski bizdagilar, men aynan universitetda ishlayman, juda ham ko'p sport o'garaklarimiz, sharoitlar bor, lekin yoshlarimiz chiqishni xohlamaydi. O'zim ham misol uchun vaqt ajratishga juda qiynalaman. Ko'proq gadjetlarga bog'lanib qolganmiz. To'garaklar, hamma narsa bepul, lekin tusha olmaymiz. Sharoitlar lekin zo'r. Oldindan o'zi yaxshi bo'lgan sportga e'tibor, chunki davlatning eng tanitayotgan narsa, tez tanitayotgan narsa sport hisoblanadi. Farzandlaringiz bormi? Qaysi sport turiga qiziqadi? 3-chi farzandim gimnastikaga qiziqadi. Ilgari. Ular boksga, plaveniya. O'zbekiston chempioni, Qorabelbog' sohibasi. Taekvondoga boradi, qiziqadi, oliy o'rinlarni olib kelyapti hozirgi kunda. Anaqa boks, karate, suzish, tennis, gimnastika qizim, shunaqa qizim. Qaysi sport turiga qiziqasiz? O'zim yoshligimda taekvondoga borganman, lekin asosan futbol. Bilmayman, men sportga qiziqmayman. Yaratilayotgan sharoitlar hammamizni quvontiradi, 37 millionli aholimizni. Faqatgina eng haligi qancha vazir savol berdilar, mana yonimizda o'tirganlar ham sizga yana murojaat qilmoqchiman. Yaxshi, xususiy maktablar deyapsiz, yangi-yangi maktablar ochilyaptingiz, lekin bularning aksariyati pullik-ku. Toch aholimiz ham bor-ku, ularning farzandlarichi, mana ajoyib savol beryapsiz. Qarang, yurakdan qishloqlarda qay ahvolda deyapsiz. Va Boburjon javob beryaptilarki, ayrim joylarda eksperiment darajasida shaxmat maktablari, shaxmat darslari qo'yilibdi. Lekin hammasi hali yo'lga qo'yilgani yo'q. Bilasizmi, sizning fikringizga bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Bundan bir necha yil avval kambag'alni bolasidan futbolchi chiqmaydi degan gap-so'zlarni ham eshitganmiz. Ming afsuski. Afsus. Nimaga asoslanib bunaqa deyishgani o'zingizga ma'lum. Marhamat. Endi bilasizmi, opajon,
To'g'ri, bu kamchiliklarni hozir birpasda hal qilish ham qiyin. Mana hozir prezident juda ko'p qarorlarga imzo chekdilar. Sekin-sekin bo'yapti hammasi. Xudo xolisa siz aytgan ishlar ham yo'lga qo'yilib ketadi. Mana bular to'g'ri tanqid qildilar senimiz. Bir paytda hozir ham bor. Faqat oldin nima? Hozir ham masalan nima dedi? Hayotda adashuvchilar bor. Mana shu masalalar. Endi baribir kurash olib borilyapti. Endi prezidentimizning qarorlari bitta futbolda emas. Eng yaligi nima dedi? Anaqasi kuchlik, kelajagi kuchli anaqaligi birinchi navbatda hammasiga qaror chiqarildi. Judoga alohida, boksga alohida. Endi bolalarimizni ko'p joylarda hozir o'zining iqtidoriga qarab pulsiz olish holatlari qaror qabul qilinmayapti, qaralyapti bu oilalarga, lekin to'liq ta'minlab berilmayotgan bo'lsa endi buning uchun to'g'ri tushuninglar. Abdurahmon akaga savol bermoqchiman. Xush kelibsiz studiyamizga. Siz ba'zi futbolchilarimizdan ham mashhursiz. O'sha fan klubi rahbarisiz va butun dunyoni aylangan fanat, haqiqiy fanatsiz-da. Masalan, o'zbegimi do'ppisida chiqib stadionda futbolchilarimizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Ko'pchilik bo'lib va ularga hozirgi kunda boshchilik qilyapsiz. Bayroqlarimizni ko'taryapsizlar, do'ppilarda turibsizlar. O'zimiz ko'rib faxrlanib ketamiz. Mayli, yutqizsa ham futbolchilarimiz o'sha yerda o'zbeklar qo'llab-quvvatlab boryapti-yu, shu dunyoni bir chekkasiga borishyapti deb. Bu bahonalar o'z ish narsasiga erisha olmagandan keyin bahona qiladigan gaplar. Mendan pul so'rashdi, talab qilishdi, u yoqqa bu yoqqa qilish. Bu imonim komil bu narsaga. Chunki mening o'zimni o'g'lim, ikkita o'g'lim shuning ichida. Birorta murabbiyga pul ham bermaganman. Yoki mana hattoki mana dzyudochi o'g'lim 12 yoshidan mana 5 yildan beri dzyudoga qatnaydi. Bir marta olib borib qo'ymaganman o'sha dzyudoga. Trenerim bilaman, Shohruz degan bola. Bo'ldi, men o'sha o'zi boradi, o'zi keladi, o'zi ruksagini ol, o'zi harakat qilish kerak. Juda ham ko'p doston hamda. Mayli, Otabek Shukurovdan o'taylik. Otabek Shukurov hozirgi kunda eng ko'p mablag' haqida ko'p gapirishdi, mablag' topayotgan futbolchi. Bu bolaning tarixini bilasizlarmi o'zi? Bu bola o'zi etikni tikib, sapojnilik qilib, birovlarning butsalarini tikib berib, o'zi tirikchiligini qilib, ota-onamga og'irligim tushmasin deb, o'zi akademiyada yashab, o'zi Allohning qudrati bilan bir erishgan o'sha haligi Meksikaga o'rgan to'pini aytmaymizmi, qanaqa shu darajada. Uni hozir butun Yevropa talayapti, lekin Turkiyada o'zi o'sha yerda Turkiya Oliy Ligasida o'ynayapti. Abduqodir Husanov, to'g'ri, uni dadasi futbolchi bo'lgan. O'zida bo'lmasa, hech qachon uni dadasidan birorta siz pul bering deb so'ramaydi. Yoki Abbos Fayzullayev. Sport ham san'at kabi yuqtirilgan bo'lish kerak ekan-da. Yevropa uchun dadasi borib o'ynab bera olmaydi. Lansda asosiy sostavda eng qiziq narsani aytaman. Abduqodir Husanov finalda o'ynash kerak. Lekin FIFA kuni bo'lmaganligi uchun o'sha Osiyo Kubogi finalda. Olimpik kimsan shu nima edi? Lansmida jamoasining oti? Lans, Fransiyaning shu Lans jamoasi. Yo'q, juvoringlar qaytaringlar deyapti. Bizi o'yinimiz bor, muhim o'yinimiz bor deyapti. Oddiy 2004-yilda tug'ilgan bola. Abbos Fayzullayev ham xuddi shunaqa, Hojimat Erkinov ham ana bani qanaqa podsho kubogi sohibi bo'ldi. Abbos Fayzullayev o'tgan yili nima? Rossiyaning eng haligi yosh haligi topilmasi bo'lgan futbolchi bo'ldi. Futbol bo'ladi. O'zbekim o'g'loni shunaqa bo'ldi. Bahodir Jalolovni gapiraylik, keling boksga. Bahodir Jalolovni men bir necha yildan beri taniyman. Rahmatli dadasi olib kelib shu boksga topshirgan. Bo'ldi, u pul bermagan. Men hali eslayman, qo'pol qilib aytaman. Buxanka yeb mana shu bola, shu Chirchiqda. Buxanka yeb o'zi odam bo'lib, o'zi ko'tarilgan shu murabbiy To'lqin Qilichov qo'ldagi bolalar. Nima demoqchiman? Hech qachon bahonani o'zgadan izlamaslik kerak. Tinimsiz mehnat. A'dan Y'gacha qo'yilgan shu ABVGdni vazifaga chalg'imaslik kerak. Telefon, Instagram, Telegram, WhatsApp qilmasdan ustozlarning aytganini qilish kerak. Balki qilganini qilmaslik kerak, lekin aytganini qilib harakat qilsa albatta bo'ladi. Va mana shunday farzandlardan, mana shunday yoshlardan boshqalar ham o'rnak olish kerak. Chunki bilasizmi, yoshlar kattalarning aytganini qilmaydi degan yoshda bo'ladi-da. Ular o'zini tengdoshini yutuqlarini ko'rib, mana shunaqa qilsam bo'lar ekan deydi. Mana shu borada ozgina ota-ona qo'llab-quvvatlash kerak, nazar. Ozgina emas, ota-ona boshdan oxirigacha borligini berish kerak. Shu mana, men ko'p-katta ayol, siz oyingiz bilan teng bo'lsam kerak, yolg'on gapiryaptilar, dedilar. Yolg'on gapiryapti. Lekin to'xtang, men gapirayotganingizni nima, to'xtab turing, endi qarang. Men o'sha misolni o'zim farzandim misolida gapirmadim, qarindoshim misolida gapirdim. Chunki qarindoshimni, to'xtang, qarindoshimni adasi oddiy shofyor bo'lgan, onasi uyda o'tiradigan bo'lgan, ularda pul masalasi
bo'lmagan o'sha paytda pul so'ralgan, mana shuncha pul bersanglar shu komandaga, o'smirlar komandasiga olamiz o'g'lingizni degan gap bo'lgan. Endi siz ishonmaysiz, mana orqada mendan ham katta ayol o'tiribdilar, mana meni gapimni tasdiqlab o'tiribdilar. Yo'q, to'xtayman. Nima men endi ahamiyat berilgan bolalar ham, omad chopgan bolalar ham bo'lgan, lekin men hozir o'ylayapmanki, siz mana o'sha dunyodagi olimpiadalarga, futbol chempionatlariga borib, siz o'tta tomoshabin bo'lib do'p kiyib o'tirar ekansiz. Demak, sizning pul mablag'ingiz bor, imkoniyatingiz bor. Demak, balkim sizning qanaqadir obro'yingiz bor, qanaqadir o'sha qanaqadir komandalarga o'g'lingiz kirganda, siz o'sha kelib chiqishingiz, o'zingizni o'sha qanaqadir obro'yingiz ham bu yerda foyda bo'lgan bo'lishi mumkin. Opajon, 2019-yilda O'zbekiston futbolchasi katta o'zgarishlar bo'ldi. Rahbariyat tomonidan juda katta o'zgarishlar bo'lgandan keyin aynan birinchi qadam korrupsiyaga qarshi kurash bo'ldi. Mana agar internet tarmoqlarini kuzatib borsangiz yoki televizorda ko'rib tursangiz, bu narsani xabarini topgan bo'lasiz. Juda ko'p odamlar futboldan chetlatildi. Hakamlar ham bor ichida, futbolchilar ham bor, trenerlar ham bor. Aynan siz aytgan o'sha korrupsiyaga uchragan, oldi-berdi qilgan odamlar umrbod futboldan chetlatilganlari ham bor. O'sha respublika musobaqasida ikkita jamoa kelishgan, maydonning o'zida hamma ko'rib turibdi. Ikkita jamoani ham murabbiy chetlatildi. O'sha bolalarga chora ko'rildi. 2 yil davomida hech qanaqa respublika musobaqasida ishtirok etmaydigan qilib qo'yildi. Biz bu narsa bo'yicha o'zimizni yo'nalishimizga egamiz. Endi siz aytayotgan narsalar bu bilasizmi, qanaqadir Abdurahmon o'z bir tomondan to'g'ri aytib o'tdi-da, ya'ni kuchli odamni xaridori ko'p bo'ladi. Agar futbolchi haqiqatdan zo'r bo'lsa, u 2 metr bo'ladimi, 1.5 metr, uni farqi yo'q. Faqat bitta bizda katta muammo nimadaki, o'sha har bir sohada guruch kurmaksiz bo'lmaydigan gap bor. Shunaqa murabbiylar ham bor. Hozir opa aytib o'tdilar, kambag'allik bolasiga nima sharoit yaratilgan deb. Men yuqorida aytib o'tgan maktablarim, akademiyalar hammasi tekin. Hali aytganingizdek, begona ko'chalarga kirib ketmasin, mana shu yerda tarbiya topsin deb olib kelyapti. O'zi futbolchilar 20 milliondan ko'p oylik oladi, to'g'rimi? Asosiy e'tibori mana prezidentimiz mahallalarga qattiq suyanganlar hozir. Mahallalarga e'tibor yana kuchaytirish kerak. Ochiq etish kerak. Masalan, men o'zim yashaydigan mahallamda kichkina bo'lsa ham sport turmida shug'ullanadigan joy qolgani yo'q. Maydoncha yo'q. Yo'q, umuman. Yangi uy qurishganda, aholi ko'payapti, qurish kerak. Eski anaqa mahalliy xalq. Lekin joylar hammasi berib yuborildi. Bu yerda jahon chempionimiz Kamol aka o'tiribdilar. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Qarsaklar chalaylik. Oxirgi paytda sizni juda ham kam ko'ryapmiz. Nima uchun? Masalan, chet elni oladigan bo'lsak, sport sohasida jonbozlik ko'rsatib, jahon chempioni bo'lgan sportchilar o'sha yosh ulg'aygandan so'ng murabbiylikka o'tgandan keyin ham faolda, ijtimoiy tarmoqlarda, televizionda, ommaviy axborot vositalarida, lekin sizni kam ko'ryapmiz. Nima sababdan? Hozir shunaqa trenerski mana karyerada bizga murabbiy, lekin bizning mehnatimiz kattalar misolida ko'rsak bo'ladi. Chunki kadetdan olib молодёжь oladigan bo'lsak, hozir молодёжь men yoshlar terma jamoasida murabbiyman. Hozirgi kunda oldimizda katta-katta musobaqalar va albatta eng asosiy vazifamiz katta olimpiada musobaqalariga, jahon chempionatlari mana shu bolalar yetkazib berish. Shu maqsadda ishlayapmiz. Albatta, hozirgi mana bir ikkita mana sportni vazifalarga keladigan bo'lsak, albatta men o'zim kelib chiqishim qishloqdan, oddiy dehqon bo'lasiman. Otam rahmatlik mana shu o'zlari polvon, endi polvon qanaqa to'y kurashlarda kurashib yurganlar, lekin ideologiya sport. Bizning oilamizning ideologiyasi sport. Lekin mana hozir endi Bahodir aka Maqsetov mana shu 96-yil birinchi O'zbekiston olimpiadaga chiqqan yilimiz, albatta Bahodir akam qo'l ostida endi o'sha paytda O'zbekiston endi mustaqil davlat sifatida birinchi olimpiadaga biz qatnashdik. Abdurahmon mana hozir gapirayotdi. Aka, shlyapangiz qayerda? Shlyapam uyda. Oq shlyapa. Oq shlyapa. Oq shlyapada borganmisiz? Yo'q, butun delegatsiya chiroyli zo'r borish. Albatta, o'zim kutib olganman. O'sha 96-yil Atlanta olimpiadasi. Hozir Bahodir akam aytgan masala, hattoki kiyimlarimiz o'sha paytda soatvest qilmagandan keyin o'sha Amerikada almashtirishga to'g'ri kelgan. Mana shu Bahodir aka yozuvlari ham va mana shu O'zbekiston nima deydi, bayroqlari, yozuvlari bilan
Endi hammaga anaqa o'sha paytda masalan 94-yilda futbolga keladigan bo'lsak, Osiyo o'yinlari chempioni Bahodir aka siz qolasiz va biz vaziringiz. Shaxmat masalasiga kelsak, albatta Rustam Qosimjonov ham endi 2000-yildan keyin bo'ldi, 2004-yildan keyin bo'ldi. Albatta hammaga maqsadim, hammaga tilagim nafaqat biz bu yerda moliyaviy tomonni olsak sportni. Moliyaviy tomonimiz bizni yaxshi emasdi, Bahodir aka, o'zingiz bilasiz, agar mana 99-yili o'sha jahon chempioni bo'lgandan keyin albatta birinchi va menimcha oxirgi olgan davlat mukofotim bu O'zbekiston iftixori va o'sha paytda oladigan bo'lsa 10,000 dollar davlat. Bu hozirgi endi bu narsa odam moliya bilan bog'lanmaslik. Albatta moliyamiz bo'lsa men fikrimni joyiga qo'yib sportimni qila olaman. Hozir yoshlarni tarbiyalayapti Murodjon, juda katta xizmatlar qilishyapti. Aytmoqchimanki, o'zi zo'r sportchi bo'lgan. Jahon chempioni bo'lgan. Qanaqa zo'r paytlaring, ha, 96. Zo'r jahon chempioni hozir juda ham kamtar o'tiribdilar. Siz bermaganingizcha jim o'tiribdilar. Hozir bizning studiyamizda bitta zabardast yigitni ko'ryapman-da, kiyimlar bir xil ekan. Menimcha bular ham siz shogirdingiz. Albatta, bu bunaqa shogirdlardan ko'p bo'lsa kerak, ha, yoshligidan tarbiya qilayotgan shogirdimiz. Aha. Endi turoningni ko'rishsin. Turing, keling, men chiqing, o'tiring mana shu yerga. 10 yildan beri yavashda o'tir. 7-8 yildan beri shug'ullanadi. Hozirgi kunda O'zbekiston terma jamoasi a'zosi yoshlar o'rtasida mana O'zbekiston chempioni bo'ldi. Endi oldimizda maqsadimiz Osiyo va jahon chempionati. Gavdaga qarab, gavdaga qarab baho berishyaptimi yoki harakatlar ham shunga yarashami? O'zingiz javob bering, mikrofonga. Endi bitta hozir 1 minut. Marhamat, marhamat. Lekin Ruhan boy, oilani ko'taradigan yigit, o'zi harakatda, o'zi mehnatda, lekin asosiy maqsadimiz bayroq bilan madhiya. Ismi shariflarini ayting, shuncha maqtaning. Fazliddin Rafikov. Fazliddin, siz bilan kelajakda faxrlanib yuradigan sportchi bo'lishingizga ishonchim komil. Birinchi o'chirda assalomu alaykum hammalarga, shunaqa ko'rsatuvga chaqirganingiz uchun rahmat. Shu sport kirib kelishimga mani otam sababchi bo'lganlar. Otangiz. Otam sababchi bo'lganlar. Shu mani Komol Murodov, O'lmas Guliyev u payt o'sha sharoitni bilishgan, o'shani anaqasiga hisobini olib, mendan pul olishmagan, tegini shug'ullantirishgan. Kelajakdagi rejalaringiz aynan mana shu sport. Kelajakdagi rejalarim hozirgi 2028-yil bo'lib o'tadigan Olimpiada turnirida o'shanda qatnashib, xudo xolisa, undan avval bizda hozir Osiyo chempionati, jahon chempionati bo'lib o'tadi. O'shanga o'xshab biz shu murabbiylarimiz bilan tayinlanib, xudo xolisa shu O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, ko'kligi prezidentimizning qilayotgan sharoitlarini inobatga olib, mehnatimizni qilib, xudo xolisa O'zbekiston bayrog'ini ko'taramiz deb yuramiz. O'zim 2 karra Osiyoda natija qilganman, bitta 2 karra kumush medal, bronza medal. Qoyil, Davron aka sizga savol bermoqchiman, hozir meni tabassum bilan ko'ryapsiz. Biz bu yerga juda ko'plab sportchilarimiz taklif etishimiz mumkin, lekin 1 soat bunga yetmaydi-da. Va bilyapmizki, bugungi kunda nafaqat futbolga yoki boksga, barcha sport turiga birdek e'tibor qaratilyapti. Buni natijasini ko'ryapmiz. O'zingiz farzandlaringizni sportga berganmisiz? Ha, albatta. Va o'ylaymanki, meni farzandim sportga borishida men uchun muhimi natija emas. Agar talanti bo'lsa, haqiqatan ham o'zini ko'rsatadi, qanaqadir natijaga erishadi. Mana 2020-yilda Olimpiadada jahon chempioni bo'ldi. Olimpiya oltin medalni qo'lga kiritdi Tolg'ibek Rashidov. Bu O'zbekiston tarixida birinchi marta taekwondo bo'yicha sportchimizni erishgan yutug'i va bu juda ham biz uchun quvonarli holat. Oldingi sharoit bilan, oldingi yaratilgan sharoit bilan bu yil hozirgi davrdagi sharoit bilan yer bilan osmonning farqi bor. Nimaga desangiz, prezidentimiz tomonidan har bir olimpiya sport turiga alohida qarorlar ishlab chiqilgan. Ushbu qarorlarda o'sha tizimli ishni olib borish, seleksiyani to'g'ri qilib, saralab olish, yoshlarni, o'smirlarni, mana shu narsalar o'sha qarorlarda belgilab o'tilgan. Va bu qarorlarda yana nima belgilab o'tilganki, har bir viloyatlarda sport turiga qarab markazlarni ochish. Ya'ni o'sha markazlar o'smir yoshlarga bepul xizmat ko'rsatish. Mana mana shu yo'llari bilan seleksiyani kuchaytirish qarorlarda belgilangan. Endi Ulug'bek Rashidovga kelsak, Ulug'bek Rashidov bu umuman bir kashfiyot, bu o'ziga yarasha
talentli bola. Olimpiyadaga to'g'ridan to'g'ri borib, hech bir oldin musobaqada qatnashib, nufuzli bir tadbirlarda, musobaqalarda medal qo'lga kiritmay turib, olimpiyadaga borib, oltin medalni qo'lga kiritdi. Va bu orqali taekvondo sport turiga O'zbekistonda yanada ko'proq o'smir yoshlarimiz ushbu sportga borib qiziqish uyg'ondi. Men demoqchimanki, Ulug'bek Rashidov ham oddiy oiladan edi. Mana hozir qanaqa darajaga yetdi. Nafaqat Ulug'bek Rashidov, mana bokschilarimiz, mana hozir futbolchilarimiz, masalan, olimpiadaga borishyapti, to'g'rimi? Bu nima degan dalolat? Jamoaviy o'yinlar ham rivojlanyapti. Jamoaviy sport ham sekin-sekin, asta-asta rivojlanib, men o'ylaymanki, keyingi olimpiadalarga ham yana safimiz ko'payib boraveradi, litsenziantlarimiz soni ko'payadi. Ko'ngil to'lish boshqa narsa, muxlislik qilish boshqa narsa. Bu o'tirgan odamlar nafaqat futbol, umumiy sportni fidoilar. Birinchidan, men o'g'limni tug'ilganidan xohlaganman futbolchi bo'lishini. Oyoqqa turishi bilan nechinchi, necha yoshli seksiyasi bo'lsa, o'sha yerga borganman. Mana hozir savol berdilar-ku, Kamol aka, siz javob berib o'ting. Necha yoshdan bergansiz? 6 yoshmidi, 1 sinfga bormasdi. Oborsam, men o'tirganlik kuladi. 2 soatdan keyin kelsam, o'g'lim soyada o'tiribdi, daraxt soyasida. Hamma optovda futbol o'ynayapti. Nima qilib o'tirsan desam, "Ya, baribir menga oshirishmaydi, bab tushmaydi kaptan qarang." U boladan futbolchi chiqmaydi. 14 yoshida, men 13 yoshida keldi. "Ada, men futbolga boraman," dedi. Bordim, hamma pullarini to'ladim. Ana qildik, buna qildik. 2 oy ishtiyoq bilan bordi. U o'zi shunaqa paytda bolalarni shunaqa paytda bo'ladi. Ishtiyoq bilan bordi va yana yig'ishtirdi. Hozir umuman boshqa sohaga qiziqdi. Doirachalik aytgandir sizga o'xshab. Yo'q, boshqa sohaga qiziqqan, san'atga qiziqmaydi. Men nima demoqchiman, har doim ota-onalarda qoladigan gap. Hozir bu odamlar gapirsa, bu o'sha sohaning vakilini odamlar, bularning gaplari sizlarga hali himoyaga o'xshab tuyulaveradi. Va bular himoyalanib to'g'ri ham qilishadi. Va biz hozir shaxmat bo'yicha 2022-yilda Ozarbayjonda o'tkazilgan musobaqada qatnashgan sportchilarimizni taklif etamiz. Ularni yutuqlarini birgalikda o'zlaridan eshitamiz. Marhamat. Almaz Ramatullayev, xalqaro sport ustasi. Almaz ismingiz? Almaz. Men shaxmat bilan 6 yoshimdan beri shug'ullanaman, hozir 18 yoshdaman. Eng katta yutug'im bu 2018-yil jahon chempionatida 2-chi o'rinni olganman va 2022-yil 16 yoshgacha olimpiadada jamoaviyda shu 2-chi o'rinni olganman. Da, Ozarbayjonda. Kumush medal. Da, kumush medal. Va onlaynda Hikaru Nakamurani 6 marta yutganman. Qoyil. Juda ham kamtarona javob berdingiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Akbar Ali Abduhakimov, videomasterman. Men 6 yoshimdan beri shaxmat bilan shug'ullanaman. Hozir 15 yoshman. Eng katta yutug'im bu o'sha 2022-yilgi Naqchivanda o'tkazilgan terma jamoalar o'rtasida 16 yoshgacha olimpiadada 2-chi o'rinni olganman. Bu yil ham xudo xolasa 16 yoshgacha olimpiada bo'ladi. Shunda borib xudo xolasa 1-chi o'rinni olamiz. Shaxmat haqida oxirgi yillar so'z boryapti. Oldinlar qanday edi? Oldinlar e'tibor unchalik hozirgi darajada emas. Oldinlar asosan otasi, onasi, bobosi yoki buvisida qo'llab-quvvatlashi bilan bolani sudirib yurishi bilan bola yetilardi, murabbiylarni ishlatardi. Va o'sha bolalar O'zbekistonga shoda-shoda medallar olib kelib boshladi. Yillar o'tib, oxirgi yillarda hozir ham ota-ona o'sha qarindosh urug'ini e'tibori bilan birgalikda davlat e'tibori birlashdi va oqibatda yutuqlarimiz yana ham kattalashdi. Mana oxirgi 2021-yil Abdusattorov Nodirbek rapid yo'nalishda jahon chempioni bo'ldi. O'zbekiston terma jamoasi olimpiada chempioni bo'ldi va boshqa yutuqlarimiz ham ketma-ket kelyapti. Nasib bo'lsa bu yutuqlarni yana ko'rishni davom ettiramiz. Men birinchi navbatda mana ko'proq biz har suhbatlarimizda yoshlar hayotiga kelib to'xtaymiz. Yoshlarimizga men kelajakda buyuk sportchi, ajoyib insonlar bo'lishini niyat qilardim. Mana shunday ko'rsatuvlarimiz ko'p bo'lsin. Foydali suhbatlarimiz yana bundan ham yaxshi bo'lsin va xalqimizga, farzandlarimizga bir naf tegadigan tomonlarni ko'p o'ylab ko'rsak maqsadga muvofiq bo'lar deb o'ylayman. Hammalarga omad tilayman. Ustoz, trenerlarga, barcha sportchilarga omadlar tilayman. O'ylaymanki, tarixda har doim tarix yaratish kerak.
olimpiyada o'yinlarida dzyudochilarga oltin medallar qisqasi hammaga omadlar. Faqat oldinga, faqat olg'a. 92-yilda Toshkentga kelganman o'zim. Otasiz, onasiz, uysiz, joysiz, hech narsasiz. Kelib, Xudoga shukr, mana hozir shu yerda o'tiribmiz. Ustozlar bilan o'tiribmiz. Bu hozir men eyforiyadaman. Badanlarim jivlab turibdi, murashib ketdi. Men ham xuddi shunday. Zo'rg'a gapim topib gapiryapman. Ustozlar oldida 3-iyul kuni, 3-iyul kuni O'zbekistondan o'zimi mashinamda Parijgacha shu bir nechta mamlakatlar bilan bularni qo'llab-quvvatlash uchun va sportimizga bo'lgan e'tiborni yana ham kuchaytirish uchun O'zbekistondan Parijgacha 3 ta mashinada do'stlar ketyapmiz. Hammasi yagona maqsad iloji boricha vatanimizga ko'proq dunyoning e'tiborini jalb etish. So'nggi yillarda yurtimiz bayrog'i sportchilarimiz tomonidan erishilayotgan yutuqlar orqali ko'klarga ko'tarilishiga biz chin dildan ishonamiz. Birozdan so'ng zamon informatsion dasturi e'tiboringizga havola etiladi. Salomat bo'ling.